Assalomu alaykum. Mudofa uz sayti orqali hafta davomida uzatilgan eng muhim xabarlarning qisqacha tafsilot bilan tanishing. Belarus Respublikasi Mudofa vazirining moddiy texnik ta'minot bo'yicha o'rinbosari general-mayor Andrey Burdiko boshchiligidagi delegatsiya O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlar akademiyasiga tashrif buyurdi. Tashrifdan ko'zlangan asosiy maqsad ikki davlat harbiy hamkorlik aloqalarini yanada mustahkamlash, o'zaro tajriba almashishdan iborat bo'ldi. O'zbekiston Mudofa vazirligi harbiy xizmatchilari Kembriya patruli xalqaro musobaqasida muvaffaqiyatli ishtirok etib, o'tgan yilgi natijasini takrorlagan holda 2-o'rinni egalladi. Buyuk Britaniyaning Brighton shahrida o'tkazilgan razvedka va maxsus bo'linmalarning xalqaro musobaqasida dunyoning jami 44 ta davlatidan 118 ta jamoa ishtirok etdi. Mudofa vazirligi tarbiyaviy va mafkuraviy ishlari bosh boshqarmasi tarkibida sinov tariqasida psixologik yordam ko'rsatish call-center bo'linmasi o'z faoliyatini boshladi. Endi 1357 qisqa raqamlari orqali harbiy xizmatchilar, qurolli kuchlar xizmatchilari va ularning oila a'zolari, shuningdek fuqarolar ham mutaxassislardan psixologik maslahatlar olishi mumkin. 23 sentyabr 8 oktyabr kunlari Xitoyning Hanjou shahrida o'tkazilgan 19 Osiyo o'yinlarida O'zbekiston terma jamoasi a'zolari Mudofa vazirligi sport markazi sportchilari 6 oltin, 5 kumush va 8 bronza medalini qo'lga kiritdi. Harbiy okrug qo'mondonlarining o'rinbosarlari Jahon iqtisodiyoti va diplomatiya universiteti huzuridagi Diplomatik akademiyada tashkil etilgan O'zbekiston Respublikasi tashqi siyosiy faoliyat asoslari, diplomatik protokol, etiket va munozaralar jarayoni kursida malaka oshirmoqda. Qurolli kuchlar tinchlik yo'lida hamkorlik markazi bazasida Koreya mavzuviy sinfi ochildi. Markazda koreys tilini o'rgatishga mo'ljallangan 2 o'quv sinfi mavjud bo'lib, darslar maxsus o'quv dasturi hamda Koreya elchixonasi tomonidan taqdim etilgan asosiy va qo'shimcha adabiyotlar, zaruriy ko'rgazmali manbalar asosida olib boriladi. Toshkent harbiy okrugi harbiy qism va muassasalari xotin-qizlar va harbiy xizmatchilar oila a'zolari bilan ishlash bo'yicha yetakchi mutaxassislarning forumi o'tkazildi. Mazkur forumda ustoz-shogird an'analarini davom ettirgan holda tajribali ustozlar tomonidan yetakchi mutaxassislarga bir qancha ko'rsatmalar berildi. Mudofa vazirligi markaziy apparatida qonun buzilish holatlarini oldini olishga qaratilgan profilaktik tadbir bo'lib o'tdi. Unda O'zbekiston Respublikasi harbiy prokuraturasi, mudofa ishlari boshqarmalari, moliya va ijtimoiy ta'minot xodimlari hamda jismoniy va yuridik shaxslar murojaatlari bilan ishlash uchun mas'ul bo'lgan mansabdor shaxslar ishtirok etdi. Nukus umumqo'shin poligonida yangicha usul va uslublar bilan jangovar tayyorgarlik mashg'ulotlari olib borilmoqda. Xususan harbiy xizmatchilar qurol va harbiy anjomlar bilan uzoq masofalarga marsh yugurish, to'siqli yo'lakdan o'tish, merganlik, yuqori qavatlardan arqon yordamida tushish, majmuaviy o'q otish hamda jangovar yakkalik va juftlik guruh tarkibida me'yorlarni bajarmoqda. Vatan tayanchi bolalar va o'smirlar harbiy vatanparvarlik harakati a'zolari ortib bormoqda. Jumladan o'tayotgan hafta davomida Samarqand, Jizzax va Farg'ona viloyatlaridagi umumta'lim maktablarida ta'lim olayotgan 1000 nafardan ortiq 10-11 sinf o'quvchilariga harakat nishonlari tantanali ravishda topshirildi. Ma'lumot uchun har bir vatan tayanchi atrayatining bir nafar a'zosiga Mudofa vazirligi tomonidan belgilanadigan tanlab olish tartibiga muvofiq oliy ta'lim muassasasiga o'qishga kirish uchun imtiyozli tavsiyanoma beriladi. O'zbekiston armiyasida amalga oshirilayotgan bugungi islohotlar va yangiliklar bilan Mudofa vazirligi rasmiy veb-sayti hamda ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalar orqali batafsil tanishib boring. Muhim xabarlarning barchasi armiya hafta ichida. Bizdan uzoqlashmang.